Salom bular, bu yana men sizlarga men bugungi videoda eng qo'rqinchli va eng yo'q qilish qiyin bo'lgan mob, ya'ni koronavirusni yo'q qilaman. Xullas, bu videomizning birinchi qismi. Kanalimizga obuna bo'lgan paytingiz men obunachilarimiz 100 bo'lishi bilan bu videoning ikkinchi qismini ham olaman va ikkinchi qismi hozirda taqdim. O'sha qismda men aynan koronavirusni o'ldirgan bo'laman. Bu qismda esa faqat uni tuzoqqa tushiraman. Xullas, biz videomizni boshladik. Demak, videoni boshlagandan hoziroq mana bu yerda daraxt chopib olamiz. Keyin esa koronavirus bu yerlarga hozircha kelmay tursa kerak. Keyin uni yashash joyini topish kerak. Topganimizdan keyin o'zimiz uni tuzoqqa yetamiz va tuzoqqa tushiramiz. Anchayna mani avval Minecraftdan ko'ra shaderlar sal boshqacha ekan bu yerda. Demak, ana yerda daraxt ham olamiz. Birinchidan hozir verstaga solamiz. Demak, endi bu yerga verstani qo'yamiz. Endi bitta ko'rka, bitta topor yasolamiz. Endi bu daraxtni ham yo'qotsak, shu bilan ko'ngil tushib, anchayna rivojlanmasak bo'ladi. Demak, men hozir koronavirusni yo'q qilishdan oldin birozgina to'plashga qaror qildim. Balkim kerak bo'lar. Baribir anchayna jon bor. Yo'q qilish anchayna qiyin bo'ladi. Demak, bu yerda cho'chqa bor, cho'chqa bo'lmaydi. Bironta bir sigir yoki qo'y kerak. O't ekan, faqat o't paydo bo'lakan bu yoqqa. Ya bironta tuzero mo'g'am paydo bo'lsin. Mayli, yo'lga ham bir ikkita hayvon yo'q qildim. Pechga pishiraman, go'shtini taxam beyandir. Endi esa koronavirus qidirishga ketamiz. Endi biz taqriban shu yo'llarga ketaveramiz. Chajibdan shu mod haqida so'ragandim. Qaysidir koordinatlar chiqish mumkin. Koordinatlar berdi. O'sha koordinatlar bo'yicha bo'laversa, balkim chiqib qolar. Men bilmadim. Shuncha qidirdim, lekin chiqmadi. Nima qilishdi? Olib, o'sha yaqindan keldik. Hozir 50-60 koordinatda va ana. Allaqachon koronavirus ham chiqish ko'rindi. Ana astayna olib boramiz. Bu yo'q bu, lekin koronavirus nima? Bloklar bilan yarab tashlagan. Mana bo'ladi, o'ylamayapman. Ana o'zi ham boshlandi. Sandiqmi? Hamma musirli. Birinchidan qo'y yo'q qilamiz, keyin yo'toq qo'yib buni yo'q qilamiz. Birinchi jun, ikkinchi jun. Tezroq uchinchi qo'y ham topildi. Yo'q qilish kerak. O'zi bu yo'ldan bir sakrab chiqish kerak. Madrid indamayapti hozircha. Junuman. Ikkita jun bo'ldi. Yana bitta qo'y. Qo'y. Bo'lami? Ana oxirgi qo'y. Dur yo'q qilsak, ana endi 3 ta jun bo'ldi. Endi bu yo'qqa kelib, buni asta-sekin bilan yo'q qilamiz. Go'sht ham qolmadi. Muncha.
Ertaga qo'yamiz, chekiramiz, bu yerda to'xtalaymiz-da. Shu qo'yamiz. Tinimiz bosamiz. Ana endi jangga o'rg'a. Qayerda urish kerak, pastda urish kerak. Bu yerga mana bir qiladi. Qani. O'zimizdan foydaga hozircha ayog'ingga. Yep, chiqibdi bu. Aka, duxing bormi? Yo'q qilib tashlayman. Yapding. O'zi ta'sir qiladimi? Buradan Anın durmazdan mount bir tuttu. Wilder bozu Wilder taşıysan ya. Tenimiz tanışın kası yok kılayveramiz. Qala shuncha Wilder bilan yaxshi vardim va yo'qmi yaxshi. İlk turgan bittidan Wilder. Şunaqa hisob kitoblar bo'yicha har 2 ming so'mga bittadan o'tsa. İlk kun ichidan Wildersa bile. Baribir shunaqa mingta jon bo'ldi. Şuradan qutulib chiqib olsam böyle-da. Qani tezroq ket. Bu yerdan tezroq bo'lsamiz qochamiz endi o'zimiz ha. Endi astayna qochib. Buni tuzoqqa tushgandan keyin kamon bilan yo'q qilish kerak. Ana bu yerga kel. Kelyapti. Mana shu o'tirib olamizda. Endi o'rolcha getirgandan keyin umuman suvga tushmasa kerak. Bu yer o'rolanmas ekan. Har ehtimolga qarshi bir. Ko'p qo'yaylik, nimadir biladi. Endi u keladimi, kelmadimi? Men senga aytdim, keb yo'qqa. O'zim zo'r tuzoqqa tushirdim-da, endi chiqolmayapti bu yo'ldan. Endi eng muhimi o'lmaslik. Bunaqa yo'q chiqarasizmi? Ro'yxatda o'zi chiqadi. Va nihoyat yo'q qilib o'zimizga qo'ygan tuzoq o'zimizga tushdik. Hemen chiqib olsa bo'ladi bu yerdan. Balki ana chiqdik hozir demak. Hammaga xayr. Obuna bo'lishni unutmang. Agar video yoqqan bo'lsa, kommentlarda ham o'z fikringizni yozib qoldiring. Agarda kimdir yangicha horror modlar yoki shunga o'xshagan narsalar yo'q qilishimizni xohlasa, kommentariyalarda uni ham yozib qo'yishingiz mumkin. Xullas, xayr.